Assalomu alaykum bizlarni kuzatuvchi tez yordam obunachilari. Sizlarga bizning klinikada bo'lib o'tgan bir voqeani gapirib bermoqchiman. Kechqurun chamasi 20:00 atrofida bir notanish avtomobilda zudlik bilan bir bemorni olib kelib qolishdi va baqir-chaqir bilan bizlarni chaqirishdi. Biz zudlik bilan mashina atrofiga borib qarasak, bemorning barcha tomonlari qon, bemorga nima bo'lganini birinchi tushunmay qoldik. Harakat bilan avtomobil eshiklarini ochdik. Bemorni katalkalarimizni olib kelib, katalkaga oldik. Olib kelgan bolaning so'zidan avtomobil urib ketgan bemor bo'lib chiqdi. Bemorni tez o'zimizning tez yordam avtomobiliga ortdik, o'tkazdik, keyin birinchi yordam ko'rsatdik. Birinchi yordam ko'rsatayotgan paytida bemor o'z hushiga kelmadi. Hayotiy faktorlari juda og'ir edi. Avtomobilimizda bo'lgan apparatura bilan ishladik. Qonagan joylarini barchasini privyaska qildik, singan joylarini. Buni ushlab ko'rganda qo'llarining ancha joyi singanga o'xshab tuyuldi. Chunki qo'ldan ko'taramiz desak ham qo'llari bir qichayib, nima bo'lib qoldi. Shunday ham fiksatsiya qildik barcha qo'llarini va tezlik bilan kasalxonaga yetkazib olib bordik. Va yetkazib olib borishga, tirik yetkazib olib borishga muvaffaq bo'ldik. Bemorni reanimatsiya bo'limigacha olib chiqdik o'zimiz. Harakat bilan bemor jonini saqlab qoldik.